Soyuz MS-11 fazoviy kemasi xalqaro kosmik stansiyaga muvaffaqiyatli tutashdi. Yangi ekipaj a'zolari orbitada 194 kun davomida tadqiqotlar olib boradi. Rejaga ko'ra, fazogirlar ana shu vaqt davomida jami 48 ta ilmiy tajribada ishtirok etadi. Kelajakda uylarni qanday tasavvur qilasiz? Uydagi barcha uskunalar, aytaylik, issiqlik va elektr energiyasi ta'minoti, xullas, barcha tizimni uyali telefoningizdagi oddiy mobil ilova orqali yoqsangiz. Niderlandiyada bu borada izlanishlar olib borilmoqda. Bo'sh shisha idishlar, qutilar va eski texnikani chiqindiga tashlash shartmi? Belgiyada bu savolga shart emas deya javob berishmoqda. Chunki belgiyalik dizayner Sebastian Denyobur ushbu eski matohlardan oq va qora ko'zoynaklar ishlab chiqarishda xomashyo sifatida foydalanmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarining Men shtatida Santa Clauslar ishtirokida 11 fazoviy kemasi xalqaro kosmik stansiyaga muvaffaqiyatli tutashdi. Yangi ekipaj a'zolari orbitada 194 kun davomida tadqiqotlar olib boradi. Rejaga ko'ra, fazogirlar ana shu vaqt davomida jami 48 ta ilmiy tajribada ishtirok etadi. Kelajakda uylarni qanday tasavvur qilasiz? Uydagi barcha uskunalar, aytaylik, issiqlik va elektr energiyasi ta'minoti, xullas, barcha tizimni uyali telefoningizdagi oddiy mobil ilova orqali yoqsangiz. Niderlandiyada bu borada izlanishlar olib borilmoqda. Bo'sh shisha idishlar, qutilar va eski texnikani chiqindiga tashlash shartmi? Belgiyada bu savolga shart emas deya javob berishmoqda. Chunki belgiyalik dizayner Sebastian Denyobur ushbu eski matohlardan oq va qora ko'zoynaklar ishlab chiqarishda xomashyo sifatida foydalanmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarining Men shtatida Santa Clauslar ishtirokida xayriya tadbirlari bo'lib o'tdi. 300 ga yaqin qatnashchi Santa Clauslar kiyimida chang'i va snowboardda bor mahoratlarini namoyish ettilar. Soyuz MS-11 fazoviy kemasi xalqaro kosmik stansiyaga muvaffaqiyatli tutashdi. Shunday qilib, Roskosmos fazogiri, Amerika fazoviy tadqiqotlar agentligi vakili Энн Маклейн va Kanada kosmik agentligi fazogiri David Saint-Jack orbitaga yetib bordi. Ularni shu paytgacha orbitada faoliyat yuritayotgan fazogirlar guruhi 11 fazoviy kemasi xalqaro kosmik stansiyaga muvaffaqiyatli tutashdi. Yangi ekipaj a'zolari orbitada 194 kun davomida tadqiqotlar olib boradi. Rejaga ko'ra, fazogirlar ana shu vaqt davomida jami 48 ta ilmiy tajribada ishtirok etadi. Kelajakda uylarni qanday tasavvur qilasiz? Uydagi barcha uskunalar, aytaylik, issiqlik va elektr energiyasi ta'minoti, xullas, barcha tizimni uyali telefoningizdagi oddiy mobil ilova orqali yoqsangiz. Niderlandiyada bu borada izlanishlar olib borilmoqda. Bo'sh shisha idishlar, qutilar va eski texnikani chiqindiga tashlash shartmi? Belgiyada bu savolga shart emas deya javob berishmoqda. Chunki belgiyalik dizayner Sebastian Denyobur ushbu eski matohlardan oq va qora ko'zoynaklar ishlab chiqarishda xomashyo sifatida foydalanmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarining Men shtatida Santa Clauslar ishtirokida xayriya tadbirlari bo'lib o'tdi. 300 ga yaqin qatnashchi Santa Clauslar kiyimida chang'i va snowboardda bor mahoratlarini namoyish ettilar. Soyuz MS-11 fazoviy kemasi xalqaro kosmik
Hozir biz katta akkumulyator konteyneridamiz. Bunday shakldagi bir quti butun bir uyni energiya bilan ta'minlash imkoniga ega. Ichkari tomonda lionli batareyalar o'rnatilgan. Ma'lumki, bugungi kunda akkumulyator ko'rinishidagi turli xil texnologiyalar talaygina. Ammo biz tanlovda ishlab chiqarish sifati yuqoriligi va foydalanish jarayoni oson ekanligiga alohida e'tibor qaratdik. Bu kelajak batareyalaridir, deydi muhandis Katalin Feliks Kovrik. Olimlar tez orada yevropaliklar tajribadan o'tgan aqlli texnologiyalarni o'z uylarida qo'llashlari mumkinligini bildirishmoqda. Birinchi o'rinda turgan vazifa bu smart texnologiyalardan keng iste'molchilar foydalana olishga erishishdan iborat. Buning uchun texnologiyalar narxini arzonlashtirish zarur. Har bir inson supermarketga borib, o'zi istagan zamonaviy texnologiyani xarid qilishi va bu qurilma o'z uyidagi aqlli uskunalar bilan uyg'unlashib keta olishiga shubha qilmaydigan darajada imkoniyatlarga ega bo'lishga haqli, deydi muhandis Katalin Feliks Kovrik. Tadqiqotchilarning so'zlariga ko'ra, aqlli uylar nafaqat qulay va xavfsiz, balki tejamkor hamdir. Shunday qilib, bu loyiha energiya sektoriga raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha Yevropa strategiyasiga to'liq mos keladi. Bo'sh shisha idishlar, qutilar va eski texnikani chiqindiga tashlash shartmi? Belgiyada bu savolga shart emas deb javob berishmoqda. Chunki belgiyalik dizayner Sebastian de Nyobur ushbu eski matohlardan oq va qora ko'zoynaklar ishlab chiqarishda xomashyo sifatida foydalanmoqda. Oq ko'zoynaklar muzlatgich detallaridan, qora ko'zoynaklar esa avtomobil panellari qismlaridan ishlanmoqda. Nazarimda, chiqindi muammosini hal qilishning yagona yo'li bu uni qayta ishlashdir. Kelajakda chiqindi degan atama butkul yo'q bo'lishiga ishonaman. Mazkur ko'zoynaklar orqali aksessuar va liboslar bir-biriga uyg'un bo'lsa, qolaversa narxi ham yonbob bo'lsa, aholi e'tiboridan chetda qolmasligini yana bir karra namoyon etmoqchiman, deydi dizayner. Yana bir mutaxassis Tom Dew ham chiqindidan liboslar tayyorlamoqda. Tom chiqindilardan jinsi ishlab chiqarishni boshladi. Xalqaro ekspertlar moda olamidagi bu o'zgarishlarga munosabat bildirishar ekan, atmosferaga chiqayotgan is gazining 10% aynan zamonaviy moda olami hissasiga to'g'ri kelayotganini alohida qayd etishmoqda. Endi bu masala bo'yicha ham jiddiy bosh qotirish payti keldi, deydi ekspertlardan biri. Amerika Qo'shma Shtatlarining Men shtatida Santa Klauslar ishtirokida xayriya tadbirlari bo'lib o'tdi. Marafon kuni yomg'ir yog'ganiga qaramay, ishtirokchilar soni ko'p bo'ldi. 300 ga yaqin qatnashchi Santa Klauslar kiyimida chang'i va snowboardda bor mahoratlarini namoyish etdilar. Nyuri shahri yaqinida bo'lib o'tgan marafon bu yil 19-chi marotaba o'tkazildi. Asosiy shartlardan biri har bir ishtirokchi kamida $20 xayriya uchun mablag' to'lashi kerak edi. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu aksiyadan tushgan mablag' Yangi yil bayrami shodiyonalarini tashkil etish va chekka hududlarda ta'lim sifatini oshirish kabi ishlarga yo'naltiriladi.